Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. İnnehu men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlüh. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدردان برادرلار عزيزلار اكو اوكي اوپا سنگلار بگن سفر ده برلشکن عرب امیرلکلار ده سفر جرایان ده براس وقت imkoniyatim bo'lganligi uchun bir masala to'g'risida ko'pchilikdan savollar kela boshladi. Bu bizni qo'shni mamlakatimizda, ya'ni Qirg'izistonda mashhur allomalardan zamonasida islom uchun, dini uchun, musulmonlar uchun islomiy to'g'ri mafhumni tarqatishlikda ko'p mashaqqat xizmatlarni amalga oshirayotgan Abdulloh domlaning bir ma'ruzasi va o'sha ma'ruzada hadis sifatida keltirgan bir rivoyatini ko'pchilik so'rayapti. O'sha rivoyatga nisbatan Yusuf Davron degan yana bir birodarimiz bor. U kishi Madina-i Munavvarada tahsil olgan, keyinchalik Turkiyaga kelib, Turkiyada joylashgan va hozirgi kunda Turkiyada islom ummatiga xizmat qilish da'vosida qadimda inqirozga uchragan xashaviy tushunchalarni qaytadan jonlantirishga harakat qilayotgan bir birodarimiz bor. O'shani bu hadis to'g'risidagi shaxsiy qarashlari, shaxsiy mantiqlari bilan o'sha hadisni zaifga chiqarish, hujjatmaslikka chiqarish, Maturidiy ash'ariylarni adashganga chiqarishlikda shunga o'xshagan urinishlar qilganligi to'g'risida bir tasjilni jo'natishdi. O'sha tasjil to'g'risida gaplashamiz. Bugun inshaalloh robbil alamin, inshaalloh bu Zoom'da ham ketyapti jonli muloqotimiz. YouTube tarmog'imizda ham va Facebook orqali ham bu davom etyapti. Biroz bemalolroq suhbat qilamiz, ilmiy asoslarga murojaat qilamiz. Yusuf Davron, Abdulloh domla to'g'rilaridagi bo'ladigan gaplarimizni birortasi ularning shaxsiyati to'g'risida emas. Abdulloh domla aytgan gap va dalil keltirgan hujjat va o'sha asosda chiqargan xulosalari va Yusuf Davronning o'sha dalilga nisbatan tanqidiy qarashlari va o'sha qarashlardan kelib chiqqan shaxsiy mantiqiy xulosalari to'g'risida gaplashamiz. Ya'ni mavzu shaxsiyat haqida emas. Shuni bilish uchun buni alohida ta'kidladim. Endi faqat bu masalani anglash uchun inshaalloh robbil alamin o'sha Yusuf Davronni yuqorida keltirilgan hadis borasida aytgan gaplarini keltiramiz. Bitta-bittadan keyin to'xtalib o'tamiz. İnşallah Rabbil Alamin. Xo'p, eshittiramiz. Sultan Muhammad Fatih Maturidiy e'tiqodida Hanafiy mazhabida bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va ni'mal amiru amiru hadidimi hadisda. Uning amiri qanday ham yaxshi amir deb amirini maqtadimi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam maqtagan zotni
akidesi batıl etikadı kime etebilirdi dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem maktab dursa dedi. Bu maturidi etikadı uyan bu sallallahu aleyhi ve sellem. Sizler maturidi ilikte asla muhakkakligini bizge salak sallallahu aleyhi ve sellem salak sallallahu aleyhi ve sellem ispatla vermişsiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başarılı bulup durup bu kişinin maktab durup dedi. Muhakkak etikadı uyan da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem maktabı uyan bulardı. Yani koşu koyuşadı ki bu zatını etrafıda bulanlar en kette ustazları yok ki olançılar Nakşibendiye tarikatı da bulan dedi. Demek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de başarat var ki bu yerde etikadda maturidilik hakliyge, fikhte hanafi mezhabı hakliyge, tasavvufta Nakşibendiye tarikası hak ikenliyge, bu yerde ne var dedi? Başarat var dedi. Şöyle gel. Hop. Bunge bitlemez, beşte cevap veririz. Hop. Yusuf Davran aytiyatken hadis, Abdullah Damla maturidilik akidesi haqligi to'g'risida hadis, Hanafilik mazhabi haqligi to'g'risida hadis deya keltirgan İmam Ahmad o'zlarining musnadlarida, İmam Buxoriy o'zlarining Tarixul Kabir asarlarida keltirgan hadis. Undan tashqari boshqalar ham keltirgan bu hadisni. Men hadis to'g'risida biroz to'xtalib o'tay, keyin yana inshaalloh robbil alamin Yusuf Davronning mantiqiy ilmiy emas. Urg'u beramiz shu joyda mantiqiy qarashlarini xato ekanligini sizlarga inshaalloh ilmiy asosda naqliga suyanaroq isbotlab beramiz. Yuqorida keltirilgan hadis. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, la tuftahannal Qustantiniyya. Qustantiniyya albatta fath qilinadi. فلا نعم الأمير أميرها ولا نعم الجيش ذلك الجيش. وشا قسطنطينية فتح قلغان أمير. نقدر أجايب أمير. وشا قسطنطينية فتح قلغان أسكرلار. نقدر أجايب أسكرلار. ديگان حديث. منا با حديثنا إمام أحمد مسند لرد رحمه الله كيلترغان لر. إمام بخاري Tarixul Kabirda va Tarixul Awsatda keltirgan ekanlar. Buxoriy ham bu hadisni keltirganlar. Sahih to'plamda emas, Tarixul Kabir bilan Tarixul Awsatda keltirganlar. Imom Bag'aviy, Ibn Qani' ikkalalari Mu'jamus Sahaba degan asarlarda keltirganlar. Imom Tabaroniy Tarixul Kabirda keltirganlar. Ibn Munda Ma'rifatus Sahaba degan asarlarda bu hadisni keltirganlar. Abu Nuaym ibn Hammad va Hokim buni Mustadrokda keltirganlar va Imom Hokim Mustadrokda keltirar ekanlar orqasidan aytganlarki, bu hadis sanadi isnodi sahih hadis deganlar va Imom Hofiz Zahabi, Imom Zahabi rahimahulloh mana shu hadisning sahihligida Imom Hokimga muvofiq bo'lganlar, ya'ni u kishi ham sahih deganlar. Hofiz Haythami Majma'u Zawoidda keltirganlar va Imom Ahmad, Bazzor, Tabaroniylar rivoyatni keltirgandan keyin rijaluhu siqot deyishgan. Bu rivoyatni keltirgan odamlarning rijollari siqot deyishgan. Siqot degani ishonchliklar degani, o'ta ishonchliklar. Jarh va ta'dil degan hadisning istilohida martabalar bor. Siqat, siqa kuchlilar martabasida turadi. Siqa deyildimi, o odamlarning rivoyatlari suyaniladigan rivoyat hisoblanadi. Bu joyda ba'zi martabalar bor. Masalan, bir masalani aqida masalasiga, yaqiniy masalaga olish bilan zonniy masalaga olish mavzusi alohida mavzu. Inshaalloh unga ham teginib o'tamiz. Faqat bu joyda bu hadisni keltirgan zotlarning ro'yxatini keltirib, ularning sahih deganliklari haqidagi gaplarni naqadar ya'ni ko'p ekanligini bildirish uchun aytyapman. Ba'zi odamlarga buni ma'lumotlar kerak emasdir-da, lekin Yusuf Davron birodarimiz bu hadisi sharifni zaifga chiqarish tarafdori. Nima uchunligini ulamolar aytadi. Ya'ni nima uchun ba'zi odamlar qadimda o'tgan hofizlar, Imom Zahabiyga o'xshagan, Imom Hokimga o'xshagan, Imom Ahmadga o'xshagan,
Abu Nuaym'ga o'xshagan, Ibn Mundaga o'xshagan bir qancha katta-katta zotlar sahih bir rivoyat desa-yu, bular bugunga kelib uni sahihligida biroz ixtilof bor deyishligidan ko'zlagan maqsad nima? Desa ulamolar aytadiki, o'sha keyingilarni qadim o'tgan hofizlar sahih degan hadislarni zaif deyishlari ikkita asosda bo'ladi. Bittasi o'zlarining shaxsiy aqidalarini yoqlash uchun hofizlar sahih degan hadislarni zaif deyishga harakat qilishadi. Bittasi bu, demak, bid'iy aqidani qo'llab-quvvatlovchi unsur. Qadimda bu ishni qilishgan. Masalan, shi'alar o'zlarining shi'a ekanliklarini qo'llab-quvvatlash uchun hadislarni inkor qilib, o'zlari hadis to'qishgan. Hozir bu joyda hadis to'qishlik haqida gap yo'q-u, sahih deyilgan hadisga musulmonlarning ichida shubha, qalblarida shubha uyg'otish uchun bu hadislarda ixtilof bor degan urg'uni berib ketish. Bu birinchisi. Ikkinchi sabab ma'rifat kamligidan, ilmiy izlanish kamligidan va ikkalasini ham tagida yotgan asosiy unsur tarafkashlikdan. Xo'p. Endi jumlaning davomini eshitaylik. Jumlaning davomini to'xtalib o'tamiz. Birinchidan deymiz. Hadisda sahihlik zaifligida aslo ixtilof bor deymiz. Ba'zi olimlar sahih degan, ba'zilar zaif degan. Masalan, Imom Ahmadni musnadini hozir 50 mujalladda tahqiq qilib chiqqan olimlar Shu'ayb al-Arnavut va shuni sheriklari shu hadisga zaif deb hukm berishgan. Bitta olimning hukmi emas, balki shu Shu'ayb al-Arnavut bilan shu yonidagi İmam Ahmed Musnadlarını tahkik eden hadis-i nasr ulamalar zayıf değişken. Demek hadis asla sahih yok ki tasalligide ihtilaf var diyemiz. Şuayb Arnavut ve o kişinin yanındaki şerikleri degen de o kişinin yanındaki şerikleri de Şeyh Albani Rahimahullah'ın namına ait almayıptı. Çünkü aitse tanqidga uchrash ehtimolidan cho'chiyapti menimcha Yusuf Davron birodarimiz. Shu'ayb Arnavutdan tashqari Salohiddin al-Idlibiy degan salafiy tushunchalarni qo'llab-quvvatlovchi jamoa bular. Shu'ayb Arnavut Alloh taolo u kishini ham rahmatiga olgan bo'lsin, Alboniy rahimahullohni ham rahmatiga olgan bo'lsin. Lekin bu kishilarni aynan o'sha qadimda hofizlar sahih deb turgan hadislarni zaif deyishligini ummat qabul qilmaydi. Shayx Alboniy rahimahullohni hadis masalalarida ya'ni sanatlari yo'qligi, kitobni o'zidan o'qiganlari va bu masalalarda bir joyda tanoquz bo'lib, sahih deganlarni zaif deb, zaif deganlarni sahih deb qo'yganlari to'g'risida alohida kitoblar bor. Lekin bu bilan biz Shu'ayb Arnavut yoki Salohiddin Idlibiy yoki Shayx Alboniy, Nasiriddin al-Alboniy rahimahumullohlarni shaxsiyatlariga hech qanday bizni negativ fikrimiz yo'q. Alloh taolo ularni qalblaridagi ezgu harakatlariga o'zi bilib muomala qiladi. Ajr bersin inshaalloh, duo qilamiz, o'tganlarni rahmat qilsin deymiz. Lekin mana bu masalada Shu'ayb Arnavut, Alboniy va Salohiddin Idlibiy kabi kishilarni mavqiflari aniq salafiylik, ya'ni keyingi oxirgi 100 yil ichida qo'llab-quvvatlanayotgan siyosiy harakatni qo'llab-quvvatlovchi ulamolar bo'lgan. Salafiylikni qo'llab-quvvatlagan ulamolar bo'lgan. Ularga albatta bu hadisni zaif deyishlikda bir ehtimol bor. Ular bu ehtimolni ya'ni bularni ayblash ma'nosida aytmayapmiz. O'zi ilmiy istilohda shunaqa gap bor. Bir ya'ni o'zining aqidasini qo'llab-quvvatlashga sabab bo'ladigan hadisni keltirgan kishilarning hadisi olinmaydi. Ibn Taymiy rahimahulloh buni o'sha Hazrat Umar radhiyallohu anhu qizlarini ko'mganlarmi yo'qmi degan masaladagi izlanishda o'sha Hazrat Umar radhiyallohu anhu haqlarida kelgan rivoyatni rofizalar rivoyat qilgan degan matnni ostida rofizalarni
dalillari olinmasligiga bir qancha ilmiy asoslarni keltirgan. O'sha asoslardan biri bir inson o'zi salafiylikni bugungi kundagi salafiy deganda ya'ni sahobalarga ergashganlar emas bular. Salafiylik, ya'ni siyosiy harakat, Usmoniy xilofatiga qarshi chiqqan harakat. Undan tashqari Maturidiylik, Ash'ariylikni adashganga chiqarish uchun jon otib, jon berayotgan, shu bilan erta turib, shu bilan kechqurun yotayotgan odamlarni o'z aqidalarini qo'llab-quvvatlash uchun yuqorida hofizlar sahih degan hadisni zaif deyishligini tabiiy olinmaydi, usul bu. Demak, bu o'rinda mana bu hadisda sahihmi, zaifligi to'g'risida ixtilof bor degan gap noto'g'ri. İhtilaf yok. Kadimgi ulamalarımız bunu sahih deyişken ki ingilerine aytamiz ki Allah rahmet kıskın. Lekin şahsi düşüncelerini kollab kuvvetlaş için hadisini zayıfge çıkarışken. Değil adı. Şimdi Yusuf Davran uşa ilmi asaske süyenmegen şahsi mantığı bilen Şuayb Arnaud, Albani Rahimahumullahlarını zayıf degen gapige süyenip şahsi mantığı bu. Demek deyip hulasa kılıyıp. Yusuf Davron birodarimizni bu joyda ilmiy asosga suyanganligini keltirib bering. Kim bor? Yusuf Davron tarafini oladigan ularning gapini oshiqi bo'lganlar. Menga aytingchi, qani bitta ilmiy haqiqat? Qani ilmiy haqiqat? Yo'q, ilmiy haqiqat yo'q. Shaxsiy mantiq bor. Shuayb Arnaut zaif dedimi, demak ixtilof bor. Qana qilib hofizga qarshi Shuayb Arnaut rahimahulloh ixtilofchi bo'la olaydi? Bo'la olmaydi. Bolar mıydı? Mümkün mü? Hiç kim bunu kabul etmeydi. Hop. Meğer kimdir geliş mümkünde? Mutakaddim, ilgeri ötken, muhaddis alimler sahih edip duruyanda, ki alimlerin ıhtılafı gibi biz asla itibar kanatmıyız. Biz üçer katta alimlerin sahih edip sözünü alamız, deyiş mümkün. Onda ikinci cevap koyduğumuz. Asla. Kalay. Hüddü manetken yapını yapırdı. Çünkü biledi. Qarshida turgan odamlar Yusuf Davronning bu birodarimizni ya'ni manyovrini biroz ilm o'qigan odam biladi. Qadimgi o'tgan hofizlar sahih degan narsani keyingi zamonamiz ulamolari zaif desa hech kim qabul qilmaydi buni. Buni biladi. Agar shunaqa desanglar, deyapti-da, agar shunaqa desanglar emas, buni hamma aytadi. Agar shunaqa desanglar, unda ikkinchi javobga o'tamiz dedi. Men ikkinchi javobini eshitib, xo'p, unda bu hadisning zaifligi to'g'risida boshqa dalil keltirarmikin desam, boshqa dalil keltirmadi. Umuman boshqa mavzuga o'tib ketdi. Demak, bu joyda ham Yusuf Davron birodarimiz shaxsiy mantiq bilan odamlarni boshini aylantiryapti. Sahih ekanligi to'g'risida bo'ldi, tan olish kerak. Men xato qildim. Yusuf Davronning insof doirasida qiladigan faoliyati shu bo'lish kerak. Aytish kerakki, uzr birodarlar, Shuayb Arnaut zaif deganliklariga suyanib, demak, bu hadisda ixtilof bor degan gapimga tavba qildim deyish kerak. Nimaga? Chunki qadimda o'tgan ulamolar sahih degan, hofizlar, imomlar sahih degan hadisni bugungi zamonamizning ulamolari zaif desa qabul bo'lmaydi bu. Ixtilof yo'q ekan ya'ni. Ixtilof bor degan gapi mantiqiy gap bo'lib qoldi. Yusuf Davronning tarafkashligidan ya'ni qaynab chiqayotgan mavzu bo'lib qoldi u. Shuning uchun Yusuf Davron birodarim, bu gapingizga siz aytishingiz kerak uzr. Haqiqatda zaif mantiqimga suyanib bu gapni gapirib qo'yibman, ikkinchi mavzuga o'taman deb ketishingiz kerak edi. Ikkinchi mavzuga o'tdi, boshqa gap endi. Assalomu alaykum. Ikkinchi javob, birinchi javobdan xulosa shuki, hadis bil ittifoq qabul qilinadigan hadis emas. Qani? Hadis bil ittifoq qabul qilinadigan hadis emas. Ya'ni bu hadis Nabi alayhi salatu vasallamning mucizalari sifatida e'tirof qilinadi. Bu hadisi sharifni taxtiga dohil bo'lay. Ni'mal amiru amiruha o'sha Konstantiniyani fath qilgan amir naqadar ajoyib amir. Vala ni'mal jayshu zalikal jaysh o'sha askarlar naqadar ajoyib askarlar degan hadis shu darajada sahobalar ichida ma'lum mashhur ediki Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu, Usmon radhiyallohu anhu, Ali radhiyallohu anhu, Muaviya radhiyallohu anhu, undan keyingi
Yani Umavilerden keyingi Abbasiler, Abbasilerden keyingi yani Selcukiler, Memlukiler, Usmaniler asırlar mobaynida şu hadisning tagiga kirib qolayin deb Konstantiniyaga hujum qilishgan. Abu Ayyub al-Ansoriy radhiyallohu anhu Konstantiniyaning devorlarini tagida yarador bo'lib qolganlarida meni ko'tarib yuringlar, halok bo'lsam, vafot etsam shu devorlarning ostiga meni dafn qilinglar, qiyomatga qadar bu ummatdan Konstantiniyani fathi uchun keladigan askarlar, bu ummatni Konstantiniyani fath qiladigan amirlarining qilichlarini ovozini eshitib yotay deganlar. Qanday qilib ixtilof bor deb o'tib ketasiz Yusuf Davron? Qanday qilib ixtilof bor deb odamlarni tashvishga qo'yib, fikrini buzib, shubhaga tushirib nima maqsadingiz bor? Noto'g'ri-ku. Hamma harakat qilgan, hamma, hatto Amir Temurgacha harakat bo'lgan. Amir Temur o'sha mashhur Anqara jangi. Anqara jangida 1400-yil milodiy yilda Boyazid Yildirimni mag'lub qilgandan keyin Konstantiniyaga hujum qilgan. Konstantiniyaga hujumga harakat qilib yengish uchun strategiya tuzayotgan paytida Ozarbayjonda to'ntarish bo'lgan. Ya'ni Amir Temur qo'yib ketgan odamlar to'ntarish qilgan, shuning uchun orqaga qaytgan, bu qop ketgan. Undan keyin Fatrat davri deydi, 1401-1405-yilgacha. Keyin undan keyin o'sha Usmoniylarning avlodidan Muratxon 2-chi qattiq harakat qilgan Konstantiniyaga. Keyin uni o'g'li Muhammad Fatih harakat qildi, 1453-yilda fath qildi. 1453-54 fath edi. Fath qilganda islom ummati 1453-dan 1900-yilgacha bil ittifoq butun dunyo musulmonlari bil ittifoq bitta ovoz bilan Nabiy alayhi salatu vasallam Konstantiniyani fathi haqidagi birinchi hadisning mazhari Sultan Muhammad Fatih deyishgan. Hech kim ixtilof qilmagan buni. Hadisning sahobalar orasida mashhurligi, ya'ni hamma harakat qilganligi dalil bunga. Va bu hadis hayotda ro'yobga chiqqanligi, bu hadisning voqealikda ko'zga ko'ringanligi sahihligiga dalillardan yana bittasi. Hofizlar sahih deganda, lekin bu o'sha voqealik yuzaga chiqqanligiga dalil. Xo'p. Isloh bor hadisda. Siz kimni so'zga olishingizdan qat'iy nazar, biz aytmoqchimizki, hadisda xilof bor. Ikkinchi javobimiz ko'rdinglarmi, mantiq bilan qop ketdi. Men o'yladimki, hozir agar unday desanglar, mana bunday javob beramiz deb hadisni zaifligiga birorta ilmiy istiloh keltirarmikin, ilmiy asos keltirarmikin deb kutdim. Nima dedi? Qaysi birini olsangiz ham hadisda xilof bor. Dedi-da bo'ldi, ikkinchi javobga o'tib ketyapti. Ha birodarlar, Yusuf Davronga o'xshagan salafiy tushunchalarini targ'ibotchilarini ko'zingizni yumib yaxshi ko'rib qolmang. Odamning ko'zini qo'rqib qo'yadi. Yaxshilab e'tibor qaratsangiz, ilmiy asosga suyangan gap bo'lib chiqmaydi gaplari. İlmiy asosga suyangan gap emas ya'ni. Agar ilmiy asosga suyangan deydi. Hodirga aytgan gapiga ilmiy asos keltirardi. Shaxsiy mantiq xolos. Shuayb Arnaut zaif degan, demak bunda ixtilof bor. Qani Yusuf Davron, demakdan keyingi gapingizni qo'llab-quvvatlovchi gap qani? Yo'q. Yo'q, qo'llab-quvvatlovchi gap yo'q. Shuning uchun e'tibor qaratinglar, ilmga ergashmoqchi bo'lsangiz ilmiy asosni talab qiling. Shaxsiy mantiq hammaniki o'ziga qolaveradi. Aytamizki, Maturidiylarga qaratib, sizlar aslo e'tiqod bobidagi bitta Alloh taoloning sifatini isbot qilishlik uchun ohad hadis hujjat emas deysizlar. Bitta sifatni isbot qilish uchun ohad hadis hujjat emas e'tiqodda deysizlar. Qanday qilib turib
sahih zayıflığı ihtilaflı bulgan hadis bilen haber ahad bulup durgan sahih mi? Sahihliği de ihtilaflı bulgan hadis bilen bütün itikadını sahihliği de ispatlamak istiyorlar deyimiz. Bitti sıfatka razı bulmadıyla. Ücret meslek turşular ispat kılışken. Kandı ihtilaflı bitti hadis bilen bütün itikadını sahih demek istiyorlar. O kandı mantıkta doğru geledim. Yo, ahad hadis, itikad babı da ücret degen hak sözde alamız deseyler, onda üçüncü yapıyor tamızda. Assalamu alaykum. Bu joyda yana mantiq xolos. Mantiq. Maturidiylar, Ash'ariylar, Ahli Sunna va Jamoaning ya'ni qohir aksariyati bil ittifoq. Juda oz Imom Ahmaddan bir rivoyat bor xolos. Ohot yaqinni ifoda qiladi degan jumla. O'shaning uchun hali boshida aytdim. Bu ilmiy istiloh. Bu masalalarda Qustantiniyani fath qilish mavzusi hadisi yaqinni ifoda qilmaydi. Hech kim hech qachon bu hadisni aytib e'tiqod darajasiga olamiz buni. O'sha Qustantiniyani fathi haqida hadisga kim inkor qilsa kofir bo'ladi demaymiz. Demaymiz buni. Bu bilan asmoi sifatlar to'g'risida aqidaga ya'ni yaqinni ifoda qiluvchi kuchga ega bo'lgan manbani mutawotir bo'lishligi, ohod bo'lsa u yaramasligi to'g'risidagi mavzu ikki xil mavzu. Yana shaxsiy mantiqi bilan Yusuf Davron birodarimiz shaxsiy mantiqi bilan ilmiy asos yo'q bu joyda. Hadisni e'tiqod bobiga nimaga olyapsizlar deb ketyapti. Qayerda kim aytdi latuftahannal Qustantiniyya hadisi latuftahannal Qustantiniyya hadisi qayerda aqidani ifoda qiladi kim bu hadisni inkor qilsa kofir bo'ladi deb kim aytdi hech kim aytgani yo'q endi aytishi mumkin Yusuf Davron ha aqidada Maturidiylikning haqligiga dalil qilyapsizlar-ku desa yo'q uni bashoratni dalili sifatida olyapmiz bu bashorat Payg'ambar alayhi salatu vasallamni bashoratlari nima bo'ldi zum? Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Azizlar, zumdan chiqib ketib qoldik. Tushunmadim. Biroz to'xtab turasizlar. Birodarlar. Zoom muammoga uchradi. Sababi Zoomda menimcha anaqasi tugab qopti. Oylik to'lov to'lab qo'ygandik, hayronman, o'chib qoldi Zoom. Xo'p. Endi Facebookda davom etamiz. Facebookda davom etamiz. Savol-javobni Zoom'u to'lovidan keyin davom ettiramiz. Xo'p. Demak, mavzuda asl mavzuni chekkaga olib, odamlarni boshini fikrini aylantirib, nimaga ohod hadisni, zaifligi, sahihligi to'g'risida ixtilof bor hadisni dalil qilyapsizlar, hujjat sifatida olyapsizlar deyapti. Biz yana qaytib aytamiz. Maturidiylikda, ya'ni Ahli Sunna val Jamoada hadis ohod bo'lsa, amalga, bashoratga olinaveradi. Hech kim buni hech bitta joyda ixtilof qilmagan. Aksariyat amallarimizni ya'ni ohod zonniy dalillarga suyantirganmiz. Lekin hadisda ya'ni aqidaga hujjat sifatida keltirgan hadis mutawotir bo'lishi shart. Aqidada inkor qilsa kofir bo'ladigan darajadagi quvvatga mutawotir bo'lishi shart. Bo'lmasa, u dalil sifatida olinmaydi. Bu turibdi hali ham. Ya'ni bundan biz voz kechganimiz yo'q, turibdi. Faqat Yusuf Davron, siz birodarim,
mavzuni to'g'ri o'qing qaytadan. Siz tarafkash bo'lgan domlalaringiz o'rgatgan gapdan chegaradan chiqolmay qiynalyapsiz. Sal chegarani to'g'ri tomoniga o'ting. Sizni hashaviylik tushunchasi bilan ihota qilib qo'yganlarga ya'ni asir bo'lib qopsiz. Undan qutulish uchun chegaradan chiqing, ya'ni o'sha chegaradan. Ovozi past deyishyapti, hozir texnik tomonlarimizda biroz muammo. Xo'p, bismillah. Ovoz yaxshi eshitilyapti menda. Demak, bu gap ham sukut bo'ldi. Ya'ni Yusuf Davron birodarimizning bu gapi sokit bo'ldi, ya'ni bir ma'nosi qolgani yo'q. Biz bu hadisni aqida bobiga hujjat qilmayapmiz. Bashorat bobiga hujjat qilyapmiz. Bashorat bobiga hujjat qilganligimiz uchun uni dalil sifatida keltiryapmiz. Xo'p. Uchinchi javobimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda ta'yin qilib Sulton Muhammad Fotihni o'zini maqtadilarmi? Va aytdi yoki va la ni'mal amiru amiru hadidimi? Umumiy suratda aytdimi? Umumiy suratda aytdi. To'g'rimi? Xo'p. Bu fathdan maqsad qaysi fath ekanligi ham aniq keldimi hadisda? Yo'q, Konstantinya fath qilinishligi haqida xabar berildi xolos. Qaysi zamonda bo'ladigan fath aytilmadi? To'g'rimi? Xo'p. Sulton Muhammad Fotih davrida haqiqatda shu kishini boshchiligida fath qilindi. Lekin hadislarga murojaat qiladigan bo'lsak, sahih hadislarda Konstantinyani hali qiyomatdan oldin Dajjal chiqqan paytda ham fath qilinishlik xabari kelgan. Imom Muslim o'zini sahihlarida quyidagi hadislar rivoyat qiladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar dedi. La taqumu as-sa'atu hatta yanzila ar-rum bil-a'maq aw bidabiq. Qiyomat qoim bo'lmaydi, to rumliklar a'maq yoki dabiq degan yerga kelib tushmaguncha dedi. Fa yakhruju ilayhim jayshun min al-Madina. Shunda ularga Madinadan bir qo'shin chiqadi. Min khiyari ahli al-ard yawma idin. O'sha paytdagi yeryüzdeki en yakışı insanlar de öşe Medine'den şu Rumliklere karşı çıkartan koşunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem maktı yaptı. Ki şu hadisinin devamı da feyeftetihûne Konstantiniyye deyip geliyordu. Konstantiniyye'nin fethi kılışadı deyipti. Konstantiniyye'nin fethi kılışadı. Febeynemâ hum yektesimûnel ganâim ular ülkelerini taksimler etken peytlerde kade'illekû suyûfehum biz zeytun kılıçlarını zeytun darahtaki asıp koyup ülkelerini taksimler etken peytte idu sahhe fihimu şeytan innel mesihe kut halefekum fi ehliyikum. Şeytan kışkırıp ahli ailelerini kutlar koyuyorlar Daccal çıktı deyip ayet edildi deyip. Demek. Hop. Endi yana bir mantiqiy urinishga harakat qilyapti Yusuf Davron birodarimiz. Mantiqiy urinish aynan Muhammad al-Fatih rahimahullohni o'zi hadisda aytilganmi deyapti. Tabiiyki yo'q. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aniq Muhammad al-Fatih Konstantiniyani fath qiladi demaganlar, deyishlari talaban qilinmaydi. Bunday holat bo'lishi ham mumkin emas. Agar bunaqangi uslub bilan aytmaganlarki aniq Muhammad Fotih Konstantiniyani fath qiladi demaganlarku, demak u emas degan xulosaga bormoqchi mantiqan. Agar bu mantiqni yuqoriroqdagi bashoratlarga ham ilova qilsak, ishlatsak nima bo'ladi? Qudusni fathi to'g'risida payg'ambar alayhissalotu vassalomning bashoratlari bor. Qudus 3 marta fath qilinadi deganlar. O'shandan birinchisi Hazrati Umar radhiyallohu anhu ga nasib qildi. Ikkinchisi kimga? Salohiddin Ayyubiyga nasib qildi. Uchinchisini endi kutib turibdi. Mana shu Hazrati Umar Qudusni fath qilganlar, tarixni fath qildilar. Hazrati Umar Qudusni fath qilganlar desak, xuddi mana bu qoidaga, ya'ni Yusuf Davronning shaxsiy mantiqiy tuzib olgan qoidasiga suyanib
Hazreti Umar fatih kıyalları doğrusu da anık aitkenler mi Resulullah? Yok aitmeyenler. Ha demek biz bunge gelişmeyimiz. Biz Hazreti Umar'ını fatih demeyimiz. Ki yenge Salahuddin Eyyubi'ni fatih deyimiz. Yok ki indi keledigen adamını fatih kıladı deyimiz. Hali Kudüs fatih kılınmagan. Degen mantıkka borsa ne mi buladı? Mana buzuladı. Yani Muhammed Fatih rahimahullah'ını Konstantiniyye'ni fatih kılışı doğrusu da açık aydın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem isim aytma geller. Şu bilen birge Muhammed Fatih Konstantiniyye'ni fathı noto'g'ri degan gapni ham gapirmaganlar. U fath, u fathmas, men aytayotgan Konstantiniyye'ni fathmas demaganlar. Demak ikkita ehtimolda turganimizdan keyin tarixiy haqiqatga nazar solamizmi? Solamiz. Tarixiy haqiqatda nima bo'ldi? Oqshamsiddin Naqshbandiy tariqatini pirlaridan bo'lgan, Hanafi mazhabini zamonasidagi imomlaridan bo'lgan amir Muhammad Fatih tarixiy haqiqat yuzasida 1453 yilda Konstantiniyye'ning poytaxtini fath qildi. Endi bu joyda tarafkash odamgina buni inkor qilib, Maturidiylikni yo'qqa chiqarish uchun oldindan tayyorgarligi borligi uchun boshqa tomonga nariga Imom Muslimda kelgan hadisga o'tib ketaveradi. Tarafkashlik xolos bu. Tarafkash bo'lmasa nima deyish kerak edi? Unda İmam Müslim'deki mana bu Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet qilingan hadisga nima deysilar deyiş kerak edi. Unda keyin biz cevap berardik. Aytardik ki ha bu hadis ham sahih. İmam Müslim'de kelgan şubha yok sahihligiga. Hop bu hadisga nima deysilar unda desa biz aytamiz ki Konstantiniyye iki bora fatih bo'ladi. İkincisi başka bir hadis var. İmam Termiziy'de alohida bir hadis var. Nabi aleyhissalatu vesselam aytdilar ki Konstantiniyye fatih bo'ladi. Birincisi kılıç bilen, ikincisi takbir bilen dediler. Hadisler birbirlariga muvafıklaştırış usulü var. Şahsi salafilik düşüncesini, haşavi mantığını oklaş uchun sahih kegen hadislerini zayıfke çıkarış, sahih rivayette kelgen tarixi haqiqatını inkar kılış, va o'zining shaxsiy mantig'ini qo'llab-quvvatlash uchun boshqa bir hadisdan hujjat olib qolganlarni inkor qilish insofdan emas, Yusuf Davron birodarim. Tarafkashlikning oqibati mana shunaqa ahvolga olib keladi insonni. Endi mana shunga o'xshagan hadislarda 3 ta bosqich bor. Birinchisi Konstantiniyye'ning ilk fathi. Shuning uchun la tuftahannal Konstantiniyye birinchi fath haqiqiy ma'noda fath. Chunki kofirlarning qo'lida edi, kofirlarning yeri edi, musulmonlar keldi, Sulton Muhammad Fatih ning qo'li bilan Alloh taolo Konstantiniyani musulmonlarga fath qilib berdi. Bu birinchisi. Ikkinchisi fath degan hadis kelgan, Imom Muslimda kelgan bu hadis majozan bo'ladi. Nimaga? Avvalo u paytda qilich bilan bo'lmaydi ikkinchisi. Ikkinchisi takbirler bilen boladı. Ve o musulmanların yeri boladı. Kayta alış boladı o. Kayta özünün yerini kaytattan alış. Özünün yerini kaytattan yani özüge alış fatih değil miydi? Lugatta fatih değilse de istilahta o fatih değil miydi? Üçüncü halat var. Rumlu alış. Bu Avrupa'daki hazır İslam fatihi yeti varmayan yerler var. Bu albatta qiyomatga yaqin bo'ladi. O'sha paytlarda keyin dajjal chiqadi. U hadislarni jamlasak, jamlamasi to'g'ri chiqadi. Nima uchun salafiylikni qo'llab-quvvatlash yo'lida Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylarni xatoga chiqarish maqsadida hadislarni xohlagandek mantiqiy asoslarga talqin qilyapti? E'tibor beryapsizmi? Men boshida aytdim. Yusuf Davronning shaxsiyatini olib qo'ying. Abror Muxtor Ali'nin şahsiyatını op koyun. Aytayotgan gapimizde kim ilimge suyanı yaptı? Kim ilmi asaslarga suyanı yaptı? Etibar verin. Etibar verin. Yusuf Davron'nin basıp ketiyatgan yolu demek, demek, demekten ibaret.
va demaklarga e'tibor qaratsangiz, Maturidiy ash'ariylarning tarixda qilgan zafar harakatlarini inkor qilib, yo'q bular deyishga qaratilgan. Maqsad ma'lum, boshidan oldiga maqsad qo'yib olgan. Osha maqsadni amalga oshirish uchun hadisni zaifga chiqarishga urinyapti, zaifga chiqara olmaydi-da. Zayıf degen zamanımız ulamalarının bazı gapları bilen ana ihtilaf var deyip adamlarının gözünü şamgalat kılıyıptı. Ve arkasından tarihi hakikat, Muhammed Fatih, Fatih'i geldiğinde Resulullah namını eğitmeyenler ki deyipti. Mantiki urunuş. Kim mantıkka hareket kılıyıptı iken? Yani nakıl turgen de. Nakıl turup da İmam Ahmet'in musnatları da. Nakıl turup da İmam Bukhari'nin tarihil kebir, tarihil avsatları da, İmam Tabarani'yi de turuptu. Bir kança muhaddisler de turuptu, Müstadrak da turuptu, İmam Hakim de, İmam Zahavi'yi sahih diyepti, Ricaluhu sikat diyepti. Bu ne kadar rivayette nakıl turuptu. Ve nakılın vakiyelikte ilk fethi, Konstantiniyye'nin ilk fethi İstanbul'udu. İstanbul'un aldığı namı Konstantiniyye'ydi. Ayasofya Konstantiniyye'nin merkezi çirkovlardan biriydi. Mana şu joyni fath qilgan Sultan Muhammed Fatih ekanligi tarixan inkor qilib bo'lmaydigan haqiqat. Tarixan inkor qilib bo'lmaydi, voqealikda bo'ldi. Hadis turibdi va hadisning voqealikdagi mo'jizaviy jarayoni amalga oshdi. Endi nima bo'ldi? Nima uchun buni inkor qilishga harakat qilinyapti? Bir dona ihtimol qoldi, tarafkashlik. İslam ummatiga qarshi ixtilof qilish uchun qilishyapti xolos. Boshqa ilmiy haqiqati yo'q buni. Imom Muslimda kelgan hadis ikkalasi bitta ma'noni ifoda qilmaydi. Ulamolar buni Konstantiniyye ikki marta fath bo'lishligi to'g'risiga xulosa qilishgan. Mumkinmi? Mumkin. Dajjal chiqadigan paytda ham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Konstantiniyye'nin çıkışlığını bana şu sahih hadiste haber verip koydu. Demek İmam Ahmet rivayet kılgan, ular dalil qilib getirirken bu hadiste hem Konstantiniyye fatih kılınadı dedi. Lekin kaysi yil fatih kılınadı aytmadı. Demek Sultan Muhammed Fatih davridagi fatih mi bu? Yok Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem haberi bilgen İmam Muslim'deki kıyamatta aldım olabilen fatih mi? İkkeli hadis bitti, vakiye hakkında gapirirken buluşu mümkün. Buluşu mümkün, ihtimalle gapirirken bu ham. Bo'lmasligi ham mumkin. Ikkalasi bitta hadisni gapirmayotgan bo'lishi ham mumkin. Ikkala hadis ikkita voqealikni aytayotgan bo'lishi mumkin. Bu mumkinlarda Yusuf Davronning demak degandan keyingi gapiga suyanamizmi? Yoki ulamolarning bu boradagi xulosalariga suyanamizmi? Biz ulamolarga ahli hadis bo'lgan ahli ray bo'lgan, ahli diroyat, ahli rivoyat bo'lgan ulamolarga suyanamiz. Ular Konstantiniyye'ning ikki marta fath bo'lishini gapirishgan. Shu mikrofon haqida yozib juda odamni chalg'itasizlar. O'zingizlar texnik tarafingizlarga e'tibor qilinglar. Hamma yaxshi deyapti ovozi. Bittikta odamki yomon chiqsa chalg'itayapsizlar-da xullas. Demak, benim demek deyipmem. Lekin beni demekimin arkasında sanatki suyengen gepler durupdu. Asaske delilge suyenip durupdu. İkkala hadis bar, ikki hadisinin ham sahihligi sabit ve ikki hadis ikkita vakiyana aytiyatkalligi doğrusu da ulamalar kelişken, aytişken. Konstantiniyye yana kıyametke yakın fatih boladı. Çünkü bazı başka rivayetler var. Oşa rivayetlerde avvali qilich bilan keyingisi takbir bilan fath qilinadi. Uchinchi bosqich Rum fath qilinadi. Demak, Yevropaning ham ko'p joylari fath bo'ladi. Bu shubhasiz. Shubhasiz. Yusuf Davron inkor qilishlik uchun ehtimol deb, ehtimollarning ichida o'zining aqidasiga tarafkashlik qilib, salafiylikni qo'llab-quvvatlash uchun tarixiy faktlarni, voqealiklarni sahih hadislerinin sonunu inkar kılıyordu. Yokka çıkarıyordu. Yok, bunlar hamasın ihtimali yok. Namını aytmagan ki diyordu. Namını aytış gerek miydi Peygamber aleyhissalatu vesselam? Kudüs'ünü yem kim fatıkı geldiğinin namını aytmaganlar. Aytışları şartmaz. Vakiye Konstantiniyye hakkı diyordu.
Konstantiniyaning ilk fathi fath bo'ladi. Haqiqiy fath shu. İlk fath musulmonlar qo'liga kiritgan voqea sodir bo'lgan kishi kim? Sultan Muhammad Fatih, Murad II'nin o'g'li. Fath qildi mi? Fath qildi. Endi qayoqqa borasiz? Assalomu alaykum deb Abdulloh domlani masxara qilyapti u Yusuf Davronni tarafkashlari. Mana sizlarga yana bitta assalomu alaykum. Kim fath qildi Konstantiniyani? Birinchi kim fath qildi? Mana fath bo'ldi, mana birinchi fath shu. Endi ikkinchisi bor. U ikkinchisi ham sodir bo'ladi. Uni kutib turibdi ummat. Xuddi Qudusni uchinchisi ham sodir bo'ladi, uni kutib turgandik. Demek sizler Resulullah Sazan'ın bu hadislerine emirini maktaşlığı anlık Sultan Muhammed Fatih'e düşerdi bir ayta mısınlar? Demek çünkü işte Daccal çıkan payetlerine Fatih Kılıngan'daki koşu niye emirini aytekken buluşur mu Resulullah Sazan'ın? Hasıtan hadiske etibar verseyiz ve le ni'mel ceyşu zelikel ceyş dedi mi? Ondaki koşun kandı hem yaksı koşun dedi İmam Ahmet'teki rivayette. İmam Müslim'deki rivayette fe yahrucu ileyhim ceyşu minel medine min hıyari ehlil ardı yevme idin dedi. O şefeytteki en yakşı, yeryüzündeki en yakşı insanlar çıkardı ularıya karşı dedi. Ve ikkeli hadisli manası bu keliyet. Şunelgen, demek bu hadiste ana tutturup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve le ni'mel emiru emiru hadigende Muhammed, Sultan Muhammed Fatih gözü tuttuğu bir tanım mısın? Selamun aleyküm. Siz aytamayız da Yusuf Davron, çünkü sizin maksadiyiz var. Sizning maqsadingiz Maturidiylikni adashganga chiqarish. Oldindan maqsad qo'yib olgansiz. Sizning maqsadingiz Ash'ariylarni adashganga chiqarish. Bu maqsadda ayta olmaysiz siz. Biz o'shnaqangi tarafkashlik maqsadidan tashqariga chiqib, xolis aytamizki, ha, biz aynan Sultan Muhammad Fatih o'sha bashorat qilingan Ni'mal Amirga tushadi degan gapni aqidadagi mutawatir darajada inkor qilgan odam kofir bo'ladi deb ayta olmaymiz. Lekin zon ma'nosida haqiqati 50% dan baland bo'lgan, 100% ga yetmagan ohad hadis orqali kelgan xabarga ko'ra bu voqea sodir bo'ldi. İlk sodir bo'lganda Muhammad Fatihning qo'li bilan sodir bo'ldi. Istanbul Konstantiniyaning Vizantiyaning markazi edi. Konstantiniya edi, Konstantinopol ya'ni İstanbul edi va Konstantinopolning qaramog'i ostida bir qancha Yevropaning mamlakatlari bor edi. O'shaning ilk fathi Muhammad Fatih tomonidan amalga oshirildi. E'tirozingiz bormi? Ayting, Konstantiniyaning ilk fathi bo'lmagan deyinchi? Deyolmaysizki. Diyalmaydı hiç kim. Konstantiniyanın ilk fathı Muhammed Fatih tamamından buldu. Hadis sahih İmam Ahmet'nin musnatlarında durdu. Siz ihtimal minimce demek deyip adamlarını kaçan geçe aldab borasız Yusuf Davron buralarım. İlimge halis yandaşın tarafkeşliğini bir çekkege koyun. Sizge mahliya bulgen 3-5 adamın mahliyalıgige aldanmayın. İnsaf. Dünya azgine yakında dünyadan ötüp ketemiz hammamız. Qanday cevap beresiz Allah Ta'ala'nın huzuruna borganda? Nima deysiz bu aytayotgan gaplaringizdagi tarafkashlik haqida savolga? Mana sizga men savol beryapman. Nima deysiz? Konstantiniyaning ilk fathi Muhammad Fatih qo'lida bo'ldimi? Bo'ldi. Hadis İmam Ahmadda turibdimi? Turibdi. O'sha hadisdagi fathga Sultan Muhammad Fatih kirmasa birinchi kim kiradi? İmam Müslim'deki hadisçi deseniz aytamiz, o ikinci fatih bo'ladi. Unda o'sha Rumam qo'shiladi. Konstantiniyye qaytadan ikinci bor fatih bo'ladi. Boshqa hadislarni keltirdim ben. İkincisi takbir bilan bo'ladi, qurol yaroq bilan bo'lmaydi. Ha, ikkala hadis bitta bo'lishi mumkin. Nimaga? Chunki fala ni'mal amiru amiruha va la ni'mal jayshu zalikal jaysh bilan ya'ni ne kadar acayip amirler, ne kadar acayip askerler degen cümle İmam Müslim'deki uşa zamanasının en yaxsı buladı ular degen manası okşayabdı ki o deyip siz. Ha, ikkala zamanlıyam en yaxşıları fatih kıladı Konstantiniyye yani. Sultan Muhammed Fatih'ini davradı. En yaxşı insanlar, maturidiler, aşariler, amirleri, askerleri bilen bari fatih kılıçtı.
oxirgi zamonda ham ko'rasiz, Maturidiy ash'ariylar fath qiladi. Eng yaxshilari shular bo'ladi. Salafiylar 100 yildan beri islom ummatining boshiga balodan boshqa narsa yog'dirishgani yo'q. Biror joyini fath qilishgani yo'q. Faqat shu musulmonlarga qarshi ixtilof uchun g'ayri dinlar bilan shartnoma tuzishdi xolos. Yusuf Davron birodarim, ikkalasida ham eng yaxshi odamlar bo'lishi mumkin. İkita jamoat bo'lishi mumkin. Har bir zamonning eng yaxshisi bo'ladi. Bugun ham eng yaxshisi bor zamonaning. Ma'nosi bir ekan, ikkalasi bitta hadis. Degan demak ehtimolingizni Yusuf Davron birodarim cho'ntagingizga solib qo'ying. Kerak bo'lmaydi, biror kun tashab olasiz biror joyga chiqqaningizda. Hozir xalaqit qilyapti bu o'rtada. 4-chi javob. Ba'zi ash'arilar xuddi mana shu hadisni dalil qilib ash'arilik e'tiqodi haq degan. Nimaga desa, Sulton Muhammad Fatih ash'ari bo'lgan dedi. Buni Isa ibn Abdullah al-Himyari degan kishi o'zini Tasrihul Mafahim al-Aqadiyya fi Sifat al-Ilahiyya degan kitobida shu hadisni dalil qilib ash'ari e'tiqodi haqligiga dalil keltirgan. Biz ash'ari maturidiylarga qaratadigan so'zimiz shuki, silah oldin o'zaro kelishib olinglar deymiz. Sulton Muhammad Fatih ash'ari bo'lganmi, maturidiy bo'lganmi? Birinchi kelishib olinglar o'zaro deymiz. Kelishib olganinglardan keyin agar maturidiy bo'lgan bo'lsa, nimaga ash'ariylar maturidiy bo'lib qo'ya qolmaydi? Agar ash'ari bo'lgan bo'lsa nimaga? Maturidiylar ash'ari bo'lib qo'ya qolmaydi. Vaholanki ash'ari bilan maturidiylarning orasida ancha farqlar bor. Bu yoqqa keyin o'tamiz. Yana mantiq xolos. Mantiq. Ya'ni bir kishi Sulton Muhammad Fotihni ash'ari bo'lgan debdi. Va shunga ko'ra oldin kelishib olinglar, ash'ari bo'lganmi, maturidiy bo'lganmi? Sulton Muhammad Fotih maturidiy bo'lganligida ixtilof yo'q. Hamma maturidiy bo'lgan deydi. Lekin shu bilan birga ash'arilarni adashgan demaydi. Ash'arilarni ham qo'l ostida, ya'ni boshqargan bu odam, bu inson. Va ash'ari maturidiylar alohida jamoa emas, bular ahli sunna val jamoa. Bularning o'rtalaridagi hozir ixtiloflar to'g'risida ba'zi gaplarni gapiradi, men unga savol beraman. Ash'ari maturidiylik, masalan, men ash'ariman desam, men maturidiy ham bo'laman o'sha zamonda. O'sha davrda, o'sha gapim bilan qaysi ma'noda desa, ash'ari maturidiylikning unsur asoslarida farq yo'q. Bular ahli sunnaning insonlari. Masalan, men Hanafi mazhabidaman, shu bilan birga Shofiyini ham tan olaman. Shofiyilar ham ahli sunnaning fiqhdagi imomlari. Oldin kelishib olinglar, yo ash'ari maturidiy bo'lsin yoki maturidiy ash'arilikka o'tib olmaydimi, nimaga bitta bo'lmaysizlar deyapti. Mantiqni qarang. Voy, Hanafi mazhabidagi odam Shofiy bilan birlashmayapti-ku, ya'ni Shofiy bo'lib olmayapti-ku. Shofiy mazhabining ijtihodga muvofiq bo'lgan matnlarini Shofiylar qabul qilyapti. Hanafilarning ijtihodga muvofiq bo'lgan masalalarini Hanafilar qabul qilyapti. Bularni birlashtiraylik degan urunishlar hammasi zoyil bo'ldi. To'rtta mazhab to'rtta holatda qolsin deyildi. Bu ilmiy haqiqat u. Ijtihodga ya'ni zarurat tug'ilgan masalalarda bir matnni o'qiysiz, bitta qarorga kela olmaysiz. Ikki xil ma'nosi bor, ikkalasi ham ko'taradi ma'noni. Nima qilamiz? Ikkita mazhab bo'ldi. Masalan, bitta masalada ta'viliga yurdi ash'arilar, bitta masalada ta'viliga yurmadi maturidiylar. Maturidiylar ularga bu masalalarda isbot ma'qul dedi. Ular aytdiki, isbot qilsak mujassimalikka yo'l ochib qo'yyapmiz. Shuning uchun buni sahobalarga suyanib ta'vil qilamiz dedi. Bu lafziy ixtilof xolos. Lafziy ixtilof. Bu lafziy ixtiloflarni ya'ni mavjudligini barcha tan oladi. To'rtta mazhabda ham ixtiloflar borligini tan oladi. Lekin bularni birlashtirishimiz kerak. Yo Shofiy bo'lgin yoki hamma Hanafi bo'la qolsa bo'lmaydimi degan shaxsiy mantiq noto'g'ri. Yusuf Davron, bu mantig'ingiz noto'g'ri, noto'g'ri. Qanday qilib bitta qilib olasiz hammasini? Ash'ari Maturidiy, masalan, ash'arilar Sulton Muhammad Fotihni ash'ari degan bo'lsa, buni hech bitta aqliga, mantiqqa zid joyi yo'q. Ha, qo'lini ostida ahli sunna bo'lgan bir qancha ash'arilar bo'lgan. Sulton Muhammad Fotihni ash'arilarni ham qo'llab-quvvatlagan.
u hech qachon botiniylarni, Hasan Sabbohchilarni yoki Shi'alarni, Rofizalarni qo'llab-quvvatlamagan. Qo'lini ostida bo'lgan ularni qo'llab-quvvatlamagan, lekin Ash'ariyni qo'llab-quvvatlagan. O'zi hofiz bo'lgan, ya'ni qori bo'lgan, ilmga yoshligidan qattiq harakat qilgan inson bo'lgan. Murod ikkinchi shaxsiy shu aynan shu Sultan Muhammad Fotihga ilm, shar'iy ilmlar borasida juda qattiq ehtimom qilgan, qaratgan. Ustozlarini tayinlagan. Hatto Kirmoniy degan bir ustoz, agar nomini adashmayotgan bo'lsam, degan ustozini qattiq tayinlab qo'liga darra berib, darrani buni oborib degan o'g'limga ko'rsating, qattiqroq turing, Qur'onni yodlolmayapti, Qur'onni yodlating degan. Kirmoniy kelib kirib madrasaga aytganki, mana bu darrani dadang berdi, Murod ikkinchi, Qur'onni yodlamasang kaltak yeysan, meni gapimga xilof qilsang kaltak yeysan deydi. Deganda endi amirni, sultonni o'g'li kuladi. Kulganda shunaqa uradi ustozi bolani. Urib rovninka qilib qo'yadi. Keyin tez kunda qori bo'ladi. Mana shu Sultan Muhammad Fotih shu. Qori o'zi Ash'ariylik, Maturidiylik ahli sunnaning ikki lafz ma'nosida ixtilofga tushgan mazhabi bitta mazhab ikkalasi. Ya'ni ikkita mazhabu bitta aqidani himoya qilgan mazhab. To'rtta fiqhda mazhabimiz aslida bitta toifani himoya qilgan, ya'ni ahli sunna val jamoani himoya qilgan mazhablar. Bularni o'rtasini qanday qilib birlashtirib qo'yasiz? Mantiqan kelishib olinglar. Yusuf Davron, siz oldin o'zingizni aqlingiz bilan kelishib oling. Yo naqlga ergashing yoki aqlni naqlga muvofiqlashtirib bering. O'zingiz kelisha olmayapsiz-da, bizdan kelishishni so'raysiz. Biz kelishib bo'lganmiz. Biz asrlar mobaynida Ash'ariy va Maturidiylar ahli sunnaning imomlari ekanligiga kelishib bo'lganmiz. Bir kishi Ash'ariy aqidasida bo'lsa, aytamiz bu ahli sunna deymiz. Bir kishi Maturidiy aqidasida bo'lsa, bu ham ahli sunna deymiz. Lekin bir kishi sizga o'xshab Hashaviy aqidasida bo'lsa, sizni ahli sunna demaymiz. Qanday qilib sizni ahli sunna deymiz? Qanday qilib? Alloh taologa jism isbot qilyapsiz, Alloh taologa taraf isbot qilyapsiz, Alloh taologa jihat isbot qilyapsiz. Qayerda bor Alloh taologa jihat isbot qilgan? Noto'g'ri, mantiqan noto'g'ri, ya'ni mantiqingiz noto'g'ri. Ba'zi kitoblarda 50 ta masalaga yetkazilgan. Agar ularning aksarini u lafziy xiloh deyilsa ham, ba'zi masalalarda hatto bir-birini kofirga chiqargan masalalar bor. Tuhmat. Yusuf Davron birodarim, tuhmat qilyapsiz. Bizni ilmdagi nasabimizga tuhmat qilyapsiz. Ixtiloflar lafziy ma'noda 50 taga, 60 taga yetkazilgan degan gaplar bor, to'g'ri. Lekin asosan 12 dona narsada ixtilof qilganligi bor. Buni ham lafziy deyiladi. Muvofiqlashtirish imkoniyati bor bularni. Yuqorida aytdim, misol uchun istavoni istavla degan Ash'ariylar. Maturidiylar yo istavoda qolamiz degan. Ta'vil masalasida bunga ta'vilga ehtiyoj yo'q degan. Istavomi, istavo bo'ldi, o'qib qo'yaveraylik degan. Ma'nosiga kirishib odamlar aqlda tushunadigan ma'noga yurmaylik degan. Yo, ular aytganki, istavo ma'nosi mujassimalikka olib boradi. Shuning uchun istavlo deymiz degan. Istavlo egalladi degani. Maturidiylar aytgan, yo, egalladi desak, oldin egasi bo'lmagan bo'lib qoladi. Oldin egasi bo'lmagan, keyin egallagan, istilo qilgan bo'lib qoladi. U to'g'ri emas degan. Mana shunga o'xshagan lafzi. Lekin Allohning yakkaligida, payg'ambarning haqligida, kitobning haqligida ixtilof yo'q. Ixtilof yo'q. Bir-birini kofir degan deyapti. Bu tuhmat endi. Ash'ariy, Maturidiylar bir-birini kofir demagan. Illa yasir kimdir chiqib, mana buga ko'ra bu qaul kufr, bunga ko'ra bunisi kufr degan bo'lsa, bu e'tiborga molik gap hisoblanmagan hech qachon. E'tiborga molik gap emas. Ya'ni Ash'ariy, Maturidiylar bir-birini kofir demagan. Adashgan demagan.
lafzi masalalarda ixtiloflari bor. Ya'ni ixtilofga sabab bo'lgan oyat hadislarda albatta ixtiloflar bor. Xuddi Hanafiylar, Shofiiylar, Malikiylar, Hanbaliylar bir-birlarini ixtilof qilaroq adashgan, bular xato kofir demaganidek. Demagan. Xuddi shunsinga Ash'ariy Maturidiylar ham kofir demagan. Yusuf Davron birodarim, bu gapingizga uzr so'rang chiqib. Bitta ikkita odamni poyiskdan qidirib, mana buni kofir degan ekan, mana demak deyishingiz o'tmaydi. Bil ittifoq jumhur ulamolar bil ittifoq hammalari Ash'ariy Maturidiylar ahli sunna qadimda Mu'tazila bilan ahli sunna bahs qildi, Mujassima bilan ahli sunna bahs qildi qilyapti ekan desa, ahli sunna deganda yo Ash'ariy yo Maturidiy tushunilgan. Bu aniq matnlarda turibdi. Qadimda ahli sunna kim desa, kimni ko'rsatasiz? Ahli sunna kim? Ahli hadislarni. Ha, ahli hadislar, lekin ahli hadislarning ichida Usmon Dorimiyga o'xshagan mujassimalikni targ'ib qilganlar ham bo'lgan. Bu joyda Usmon Dorimiy deganda, Samarqandlik Usmon Dorimiy bilan mujassimalikni targ'ib qilgan Usmon Dorimiyning o'rtasida farq bor. Buni ham ajrata olmasdan ba'zilari gapirib yuribdi ekan. Farq bor. Aniq mujassimalikka Alloh subhanahu va taologa nisbatan jism isbot qilishlikni birinchi gapirib chiqqan Usmon Dorimiy muhaddis bo'lgan. U odamni misol qilib, muhaddislar hammasi adashgan demaymizki biz. Ha, muhaddislarda ham salafning fahmi bilan Amir ruha kama ja'at bor. Tamam. Shu bilan birga kalom ahli ro'yobga chiqib İslam ummatiga salafning fahmi bilan tushunish bizga kifoya emas deb hujum qilayotgan paytida ularga qarshi kim turdi? İmam Maturidiy turdi, İmam Ash'ariylar turdi, İmam Boqilloniy turdi, Abul Mu'in Nasafiy turdi, Umar Nasafiy turdi. Kim ularga bu raddiyalarni berdi? Ash'ariy Maturidiylar berdi. Ya'ni Ash'ariy Maturidiylar naqlga suyanishlik masalasida ixtilof qilgani yo'qda, qarshisida turgan muxolif naqlni menga aqliy ma'noda tushuntirib ber deganda uning quroli bilan ularni yer tishlatdi. Bir-birini kofir degan gapingizga sizdan uzr talab qilamiz. Modomiki shu daraja xiloh bor ekan oringlarda, lekin endi qarang. Modomiki shu darajada xiloh bor ekan oringlarda, hey Yusuf Davron, yolg'on u gapingiz. Modomiki degan gapdan oldingi gapingizni yolg'on deyapman ben. Shu darajada ixtilof yo'q biz oramizda. Ash'ariyning ahli sunna ekanligiga tan olamiz biz. Ash'ariy ham bizni Maturidiylarni ahli sunna ekanligimizni tan oladi. Shuning uchun Sulton Muhammad Fotihni Maturidiy desa, ahli sunna degan u. Agar Ash'ariy desa, u ham ahli sunna bo'ladi. Ikkalasi bitta ya'ni. O'sha hadisda kelgan Fala ni'mal amiru amiruha usha amir Maturidiy. Agar Ash'ariy bo'lsa ham ahli sunna shular. Ya'ni bu hadis albatta sizlarning Yusuf Davron birodarim va sizning atrofingizda oz sonli salafiylarning xato yo'lda ekaninglarga eng kuchli zarbalardan bittasi bu hadis. Imom Maturidiyni maslakini inkor qilish Usmoniy xilofatiga bog'iylik qilgan Muhammad ibn Abdul Vahhab va Muhammad ibn Saud oilasining harakatini oqlash uchun shuncha rivoyatlarni inkor qilishlikka sizni nima majbur qilyapti? Saroy mullasi bo'lib qolyapsiz hozir mana shu gapingiz bilan. Shu bitta harakatni oqlash uchun Usmoniy xilofatiga qarshi chiqishlikni qonuniylashtirib berish uchun qilingan harakatni bir askarga aylanib qolyapsiz. Kerakmi shu? Tarixiy haqiqatlarni inkor qilish kerakmi? Nima qilasiz qiynab o'zingizni? Ikkalasi ham ahli sunna e'tiqodi deb e'tirof qilishadi. Nima bo'lganda ham oralarida ixtilof bor. Bir-biriga rad beradigan darajada ixtilof bor. Agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aniq mana shu hadisda yo Maturidiylikni yo Ash'ariylikni maqtayotgan bo'lsa, nimaga kelishib turib bitta e'tiqodga o'tib qo'ya qolmaysizlar? Nima ahli sunna ikkita e'tiqod deysizlar? Mantiq. Boshqa gap yo'q. Mana boshidan beri qaranglar, boshqa gap yo'q. Agar unday bo'lsa nima uchun bunday qilmaysizlar? Agar bunday bo'lsa nima uchun unday qilmaysizlar?
Ha biz boshidan beri Hanafiylikni to'g'ri deyapmiz, Shofiylikni to'g'ri deyapmiz, Malikiylikni to'g'ri deyapmiz, Hanbaliylikni to'g'ri deyapmiz boshidan beri. Nimaga bittasiga o'tib olmayapmiz? O'tib olmaymiz chunki ixtiloflar bor, ixtilof ijtihodning asoslari, sabablari bor ixtilofga tortadigan. Shunday ekan biz keyin fikrlilikka rozimiz. İctihadımız doğru, hata ihtimali var deyimiz. Şafii mezhebinin içtihadı noto'g'ri, doğru ihtimali var deyimiz. Ve ularının adaşişliği ahli sünneden çıkıp gitmegen deyimiz. Hud düşünsün gari, aş'arilikini doğru deyimiz. Maturidilikini doğru deyimiz. İkkalasının içtihadı meydanda mücessime ve mutezilelerge karşı meydanda turu bergen etiqat deyimiz. Nimaga onu bitta qilishlikka mantiqan harakat qilyapsiz. Nimaga siz mantig'ingizga ergashishimiz kerak? Nimaga sizga o'xshab fikrlashga majburmiz? Yusuf Davron nima uchun? Salafiy bo'lishga majbur emasmiz biz ya'ni. Salafiy deganda salafga ergashgan tushunchani aytmayapman. Salafiy sizga o'xshagan odamlar. To'g'rimi? Agar haqiqatda Maturidiy bo'lsa, hammalar Maturidiy deb qo'ya qolinglar. Yoki Ash'ariy bo'lgan bo'lsa, hammalar Ash'ariyni qo'yib qo'ya qolinglar. Nimaga? Nimaga unaqa qilaylik? Ikkalasi ham haq. Nima uchun siz siz o'ylaganday bo'lishimiz kerak, Yusuf Davron? Siz shu yerda Sulton Muhammad Fatih Maturidiy bo'lgan deb mana shu hadisda aytib keltirgan kishiga Ash'ariyni o'zi rozi bo'lmaydi. O'zi e'tiqodini tashlab Maturidiyni ko'chishga rozi bo'lmaydi. Yana mantiqiy gaplar. Nimaga rozi bo'lmaydi? Ha, Maturidiy bo'lgan bo'lsa ham ahli sunna deydi Ash'ariylar. Mabodo farazan Sulton Muhammad Fatih Ash'ariylardan bo'lsa men roziman. Ash'ariyga o'tib olmayman o'sha zahoti. Chunki Ash'ariy ham ahli sunna. Nimaga o'tib olishim kerak? U ahli sunna ikkalasi ham. Masalan Hanafiy mazhabida bo'lgan. Bu Shofiylarga mana shu hadis dalil, hammalar Hanafiy bo'linglar demaymizki. Ha, Hanafiylardan bo'lgan Sulton Muhammad Fatih. Shofiylar bunda xato degani yo'q emas. Ular ham to'g'ri. Sizni dalil sanamaydi. Xuddi shunday, Maturidiy ham agar Ash'ariy kelib turib shuni Ash'ariylikka dalil qilsa nima qilmaydi? Qabul qilmaydi. Qanday qilib savolamiz? Pastda turgan odamlarga mantiqan hujum qilyapti. Pastda o'tirib turgan bolalari ham qabul qilmaydi deb qo'shilyapti. Pastda o'tirgan birodarlarim, sizlarni mantiqiy qopqonga tushiryapti. Bunaqa mantiqni har qanaqangi joyda ishlatyapti odamlar. Alloh bor bo'lsa kelib menga ko'rinsin-chi. Ha, ko'rinmayapti-ku deyapti ateistlar, dahriylar. Qana qilib bu mantiq bilan biz ateist dahriyni bu mantiqiga ergashishimiz kerak? Men endi Yusuf Davronni ateistga o'xshatmayapman. Mantiqiy, uslubiy xatoni ko'rsatmoqchiman. Xato bu. Nimaga o'tib olish kerak unga? Nimaga o'tishga majbur? Majbur emas, Ash'ariy bo'lsa ham, Maturidiy bo'lsa ham, hadisda bashorat qilingan amir, birinchi amir bu. Ash'ariy bo'lsa ham ahli sunnani haqligini ko'rsatadi, Maturidiy bo'lsa ham ahli sunnaning haqligini ko'rsatadi. Ikkalasi bo'lgan taqdirda ham Yusuf Davron va uning avonalari u himoya qilmoqchi bo'layotgan salafiylik saroyini botil ekanligini, noto'g'ri xashaviylar ekanliginigina isbotlaydi. Boshqa gap yo'q, hujumdan qutulish uchun bunga o'xshagan manevr qilyapti Yusuf Davron birodarimiz. Tushunilgan? Demak, agarki haqiqatda shu hadis yo Ash'ariy yo Maturidiylik e'tifodini haq ekanligini bashorat bo'lsa, unda o'zaro kelishib olinglarda bitta e'tifodga o'tib olinglar deymiz. Nimaga unaqa deysiz? Nimaga bitta e'tiqod? Biz bitta e'tiqoddamiz. Lafziy ma'noda 12 ga yaqin ixtilofimiz bor, bo'ldi. Ularda bo'pti siz bu tushunchada qolavering, biz bu tushunchada qolamiz deb qutulamiz. Uni kofir demaymiz ixtilofi bilan. Mana endi mana shu suhbatni qaytadan eshitinglar insof bilan. Abrorni olib tashlanglar, Yusuf Davronni olib tashlanglarda insof bilan eshitinglar. Kim tarafkash? Kim tarafkash? Kim ilmga ergashyapti? Kim salafning fahmiga ergashyapti? Kim o'zining shaxsiy mantiqiga ergashyapti? Va shaxsiy mantiqning xato uslubda qo'yilganligiga kim qopqonga tushyapti? Ularni xulosasini
ahli donishlarni o'ziga qoldiramiz. 5-chi javob. Ular hozir Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu hadisdagi qo'shinni amirini maqtashligi nimaga dalolat qiladi deyapti? O'sha amirning e'tiqodi haqligiga dalolat qiladi deyapti. To'g'rimi? Wala ni'mal amir amiru hadi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu qo'shinni nima qildi? Amirini maqtadi. Bu qo'shinning amiri Maturidiy bo'lgan. Demak, haq e'tiqod Maturidiy e'tiqodi deyapti. Biz aytamizki, ha, Alloh va Rasuli biror bir qavmni maqtagan bo'lsa, albatta o'sha qavmning e'tiqodi haqligida shashpa yo'q deymiz. Shuning uchun biz bu hadisni aniq Maturidiylik e'tiqodi haq yoki nohaq ekanligiga dalil emasligiga yuqorida 4-ta dalilni keltirdik. Ya'ni bu yuqorida 4-ta dalilni keltirdik deyapti endi. Atrofida o'tirgan odamlar bechora endi birodarlarimiz ular ham 4-ta dalil keldi deb o'ylab qoldi hozir. Qani dalil? Birorta ham dalil yo'q-ku. Hadisni zaif dedi. Zaif degan gapi qonun qoidaga to'g'ri kelgani yo'q. Hadisni hofizlar sahih degan mutaqaddimlar zaif desa gapi olinmaydi. Botil bo'ldi gapi. Hadis dedi, aynan Muhammad Fotihni o'zini aytmagan dedi. Aytish shart emas. Lekin voqealikda Konstantiniyani fath qilgan ish kishi Sultan Muhammad Fotih. Hadis sahih dalilda turibdi. Imom Muslimda dedi, hadis bor dedi. Imom Muslimdagi hadis endi fath bo'lish kerak dedi. Bunga dalil birinchi fath bo'lganligi aniq, ikkinchi fath haqida gap Imom Muslimdagi rivoyat. Qilich bilan bo'lishligi, keyin takbir bilan bo'lishligi to'g'risidagi hadislar. Yana bitta mantiqini aytayapti, bu Ne'mal Amir degan, ajoyib Amir degan, keyingisini yaxshi degan ikkalasi bitta hadis bo'lsa kerak ehtimol deyapti. Ikkita hadis ham bo'lishi mumkin, chunki zamonasining eng yaxshilari ikkita zamonda ham bo'ladi. Va qani dalillar? Biz 4-ta dalilni keltirdik, ketdi o'tib ketdi shu bilan. Ana o'tirgan odamlar Yusuf Davron zo'r dalilni keltirib qo'ydi demak deb yuribdi. Dalil emas bular. Yusuf Davronning shaxsiy qarashlari. Endi o'sha Yusuf Davronning bu masaladagi shaxsiy qarashlari nima asosga qurilmoqchi? Endi aytyapti shuni. Buni asosi nima edi o'zi? Hozir aytadiki, hozir tekshirib ko'raylik, sahobalarning aqidasi qanaqa bo'lgan, Maturidiyning aqidasi qanaqa bo'lgan. To'g'ri bo'lsa ergashaylik deydi. Maqsad bor. Maqsad Imom Maturidiyni sahobalarning aqidasiga solishtirib, yana shunaqangi shaxsiy mantig'i, shaxsiy demak degan tushunchasi bilan Imom Maturidiyning gaplarini mutlaqo to'g'ri tushunmasdan noto'g'ri tarjima qilib atrofidagilarni aldash. Aldash atrofidagilarni. Sahobalar bilan Imom Maturidiyning aqidasini solishtiradigan odam Imom Maturidiyning kitoblarini o'qigan odam bilan ro'baro o'tirish kerak. O'zi o'qib olib, u hizbiylarga o'xshab, mana xatoni topdim men, isbotladim deb ketaversa bo'lmaydi-ki. Imom Maturidiyning tavhid degan kitoblarini olib o'qiylik qani? Birgalashib. O'qiylikchi qani qayer sahobalarga zid ish qilgan? Ha, kalomda masalan deylik, kalom ahliga ba'zi gaplarni gapirgan. Nimaga gapirgan? Chunki sahobalar davrida kalom ahli yo'q. Ular kalom ahli bilan ro'baro bo'lganlari yo'q. Ular kelgan narsaga o'zlaridagi zohir o'sha paytda arablar qanday tushunsa shunday tushunib ketaverdi. Keyin boshqa ummat kelganligi uchun boshqa ummatning quroli bilan ular bilan urushishga Imom Maturidiylar maydonga chiqdi. Bir ajoyib misolni keltirdi Said Komil degan ukamiz, birodarimiz. Jangda dushmanning quroli bilan urushib, qurol dushmanni yenggan o'zimizni, askarimizni biz borib, nimaga sen dushmanning quroli bilan urushyapsan? Urush taktikasiga noto'g'ri ish qilding sen deb ayblasak to'g'rimi? Noto'g'ri. Chunki dushmanga qarshi dushmanga javob bera oladigan qurol bilan urushish kerak. Imom Maturidiylar kalom ilmi bilan kurashdi. Nimaga? Dushman kalom ilmi bilan hujum qilayotgan edi. Sahobalarda kalom ilmi bilan hujum qilinmadiki. Endi mana shunga o'xshagan mantiqga olib kelyapti. 4-ta dalil keltirdim dedi va oxirida nima demoqchi? Aytdiki, oxirida. Demak dedi, yana demak. Maturidiylarning xato ekanligini sahobalarga solishtirib ko'ramiz endi.
keyin ko'ramiz qaysi haq deb dedi. Va ularning suhbatlarini biz boshqa paytda ko'rsatganmiz. O'sha Imom Juvayniyni Al-Zawahirillati hiya urdatu ta'vilat la yasughul istidlalu biha fil qat'iyat degan matnni o'qib Zawahir kelimesini kitabı sünnet deb tercüme kılıp atrafıdakilerin gözünü şamgalat kılıp ötüp gitti. Bütün başlı aşariler kitabı sünnetini akidege hüccette bilmeydi gördüler mi? Bunlar akılgı suyunadigan adamlar deb hulasa bilen çıkıp gitti. Yolgan hulasaydı. Matinge hıyanat idi ucaydı. Mutlaka kitabını okup kitapta közlengen maksattan çalgıp özünün şahsi düşüncesi bilen ahli sünnetge tuhmat kılgen idi Yusuf Davron. Keyin davomi shunaqa ketdi. Qanaqa qilib solishtirib ko'rib Yusuf Davronga quloq solib ketamiz biz. Mana ko'rdik, to'rtta dalil dedi, to'rttasi ham dalil emas. Dalil emas, shaxsiy mantiqi, shaxsiy tushunchasi. Yusuf Davron shunaqa tushunar ekan. Biz aytamiz, tamam. Yusuf Davron shunaqa tushunishga haqqingiz bor. Bemalol tushunavering. Lekin cho'ntakka solib qo'ying tushunchangizni. U tushunchangiz bizga shart emas. Bizni salaf tushuntirgan, hofizlar muhaddislar, muhakkikler tushuntirgan tushunchamiz bor. Ahli sunna val jamoa tushunchasi bor bizda. Bizga bu kifoya deymiz. Oxirida shu gapni gapirdi. Buni eshittirishga hojat yo'q. Sababi o'sha to'rtta dalil keltirdim deb Maturidiylarni adashganga chiqarish uchun tayyorgarlik edi bu mantiqiy harakatlari. Bu mantiqiy harakatlari zafar topmaydi. Mana oddiy bitta xulosa bilan aytdik. Hadisni umumiy ma'noda ko'rdik, ya'ni u hadis Imom Ahmadda musnadlarida rahimahullohning musnadlarida kelgan va hayotda ro'yobga chiqqan. Va bu payg'ambar alayhi salatu vasallamning mo'jizalari sifatida 1000 yil mobaynida. Ya'ni eslab kelinadi. Barcha o'zini bilgan zamonasining amiri bo'lgan İslam ümmetinin işbaşileri bu hadiske dahil bolay deb hareket kılgan İstanbul'ga. İstanbul'un avvalgi namı Konstantiniyye, Vizantiyanın paytaxtlardan biri bo'lgan. Judayam merkezleşken, judayam qo'riqlangan, har tomoni suv bilan, quruqlik tomoni katta qal'alar bilan berkitilgan joy bo'lgan. Bazı ulamalar aytadi, Alloh subhanahu va taolo İslam ümmetiga Muhammad alayhi salatu vassalomga bergan imkoniyat quvvatni u kishidan o'tadigani yo'qda. U kishiga eng kuchli imkoniyat quvvatni bergan. O'sha tarixda islom ummatining ichida Muhammadul Fotihga ikkinchi quvvat berilgan deydi ulamolar. Nimaga? Sulton Muhammad Fotih Konstantiniyani fath qilayotganda cho'ldan kemalarni yurg'azib o'tkazib cho'ldan suvdan emas, cho'ldan sahrodan kemalarni yurdirib olib kelib suvga tushirib o'shnaqasi kirib fath qilgan. Bu ummat qilgan ishlarini avlod tarix deb o'ylaydigan darajada, ya'ni ertak deb o'ylaydigan darajadagi bugun biz mana bu ishni qil bo'ladimi desa, ertak deb o'ylaydi bugungi avlod. Ya qani ertak gapirma deydi. Ajdod shu ummatning ajdodi. Bugungi avlod ertak deb o'ylayotgan narsalarni hayotda amalga oshirgan. Sulton Muhammad Fotihni tarixini o'rganing. Sulton Muhammad Fotih bu tarixda yangi davr ochgan inson. Yangi davr islom ummatining parchalanib, bo'linib, belini ko'tara olmay, izzatidan mosuvo bo'lib, qiynalib yerda yotgan paytida o'rnidan turg'azib o'sha butun islomga muxolif bo'lganlarga haddini bildiradigan katta saltanat qurgan. Sulton Muhammad Fotih tarixiy shaxs, inkor qila olmaysiz Yusuf Davron birodarim. Ha, Muhammad ibn Abdulvahob rahimahulloh ham tarixiy shaxs. Uni hech kim inkor qila olmaydi, u kishining ham qilgan ishlarini. Aynan o'sha Muhammad Fotih qurgan saltanatni oyog'iga bolg'a urganlar safida Muhammad ibn Abdulvahob rahimahulloh borlar. Usmoniy xilofatini ag'anashligidan manfaatdor kishi bu kishi.
Yani devlet kuruştu, Saud ailesini kuruştu. Oşa ailenin camialarında okup gelen Yusuf Davran braderim saraya hizmet kılamandı. Bütün başlığı tarihi hakikatlerini inkar kılıp yubarı yaptılar. Umumi hülasa braderler şu. Ahl-i sünne vel cema'a braderler, maturidi eş'ariler, tasavvuf, saf tasavvuftaki İslam ümmeti, fiqhte hanefiler, şafiiler, malikiler, hanbeliler, fiqhte bu. Tarihte bunga okşagen zatlarını korsanız, cüddeyen az sonda bularga mensup bo'lmagan o'zi shaxsan mujtahid bo'lgan zotlar bo'lgan bo'ldi ularni masalan Imom Buxoriyga o'xshagan zotlar. Bular hadisda imom hisoblanadi. Bular bir mazhabni ushlashi shart emas chunki ularda qobiliyat, ilm, daraja shu darajada ulardan bir narsa talab qilinmaydi. Va ular salafning fahmini to'g'ri tushungan insonlar. Va payg'ambar alayhissalotu vasallamning maqtoviga sazovor bo'lgan zotlar. İmam Maturidi, İmam Eş'ariler aynen uşa salafning düşüncesini keyingi payda bo'lgan düşmenge karşı galaba kazanışligida imam bo'lib bergan insanlar. Demek Eş'ari Maturidilik doğrusuda hadis Abdullah Damla Hafizahullah aytayotgan hadis aynen doğru hadis. Dalil o'rniga keltirilgan hadis ve albatta salafilerini bir joyda turolmaydigan qilib qo'yadigan hadis bu. Insofi bo'lsa, Maturidiy ash'arilarning haq ekanligiga bo'ysunadi. O'zining xashaviy tushunchasini, salafiy tushunchasini tark qiladi, voz kechadi va asl salafga ergashaman desa, yo ash'ariyga yo Maturidiyga ergashadi aqidada, boshqa yo'li yo'q. Mazhabda 4 mazhabdan biriga ergashadi, boshqa yo'li yo'q. O'zim ijtihod qilaman desa yani najot topolmaydi. O'zini halokatga uchratadi, unga ergashganlarni ham halokat jariga qulatib yuboradi. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni barchamizga manfaatli qilgan bo'lsin. Zoom bilan suhbat qilmoqchi edik, Zoomda nimagadir o'chib qoldi. Inshaalloh robbil alamin imkoniyat bo'lsa shu mavzuga aloqador Zoomda balki savol-javoblar ham qilarmiz. Meni sabr bilan tinglaganinglar uchun alohida tashakkur. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini hidoyatida bardavom qilsin. Dinga amal qilib borishligimizda qadamlarimizni sobit qilsin. E'tiqodimizni ahli sunna val jamoada Haq subhanahu va taolo o'zi mustahkam qilsin. Har xil hashaviy, salafiy, mantiqiy, botiniy buzuk e'tiqodlardan bu ummatni o'zi qutqarsin. İçimizdagi shu ixtilofni qo'zg'aydigan odamlar ixtilofdan to'xtasa, ummat maydonda izzatini yana qaytadan shakllantiradi. Tarix bunga guvoh. Alloh taolo o'sha izzatni ko'rishligimizni barchamizga o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته